o'rtoq liderlar, hozir biz Dubayda. Siz ortimda ko'rib turgan bino bu Dubai Free Trade Zone deyiladi. Aynan mana shu yerda Chevron kompaniyasining tarixiy voqealari shu yerdan davom etyapti. Aniqrog'i, Chevron kompaniyasining chet elga, ya'ni dunyo miqyosida rivojlanishi uchun va o'zini imkoniyatlarini kengaytirish uchun bu bizning buyuk ipak yo'li kabi uzoq yo'lga chiqqanimizdagi yo'lning bir bekati, ya'ni boshlang'ich nuqtasi deb olsak bo'ladi. Shuning uchun do'stlar, ayni damda siz nima bilan bandsiz? Men bilmayman. Ammo Chevron kompaniyasi rivojlanishda va o'sishda davom etyapti. Balkim sizning bahoyingiz, sizning hozirgi kundagi o'lchamlaringiz boshqachadir. Ammo men sizga shuni ayta olamanki, Chevron kompaniyasini yorqin kelajak kutmoqda. Chunki biz dunyodagi birinchi raqamli kompaniya bo'lish uchun yo'lga chiqamiz.